Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Men Registon o'quv markazi Shirin filiali ona tili va adabiyot fani ustozi Abdurahimova Nasiba bo'laman va bugungi mavzuyimiz sizlar bilan sintaksis mavzusi. Demak, sintaksis mavzusini bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Boshladik. Sintaksis so'zlarning gapdagi bog'lanishi sintaktik aloqa. Sintaktik aloqani o'rganuvchi bo'lim esa sintaksis deyiladi. Demak, so'zlarning gapdagi bog'lanishi sintaktik aloqa. Aynan mana shu aloqani o'rganuvchi bo'lim esa sintaksis bo'limi ekan. Sintaksis so'zlarning bir-biri bilan bog'lanishi hamda gap tuzilishi qonun-qoidalarini o'rganganligi uchun u ikki guruhga bo'lib o'rganiladi. Söz birikmasi sintaksisi hamda gap sintaksisi. Demak, biz hozir aynan mana shularni ko'rib chiqamiz. Birikmalar. Mustaqil söz birikuvi bizda ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Mustaqil söz birikuvi ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Birinchisi barqaror birikma, ikkinchisi esa erkin birikma hisoblanadi. Mustaqil so'zning barqaror birikuviga bizda maqol, ibora hamda qo'shma so'zlar kiradi. Demak, barqaror birikmalarga maqol, ibora hamda qo'shma so'zlar kiradi. Misol tariqasida Sadarayxon, uchburchak, sotib oldi, Qarshi davlat universiteti. Bular bizda qo'shma so'z. Va gapda sintaktik tahlil qiling deyilganda aynan bir so'z sifatida tahlil qilinadi. Chunki bular yaxlitlanib qolgan ma'lum bir so'z. Yoki bo'lmasam, kalavaning uchini yo'qotdi. Kalavani uchini yo'qotmoq ham bizda ibora hisoblanadi va bu barqaror, doimiy, o'zgarmas birikma. Yoki 7 o'lchab 1 kes. Bu bizda maqol va u ham barqaror birikmaga misol bo'la oladi. Ana endi erkin birikma nima? Ya'ni nutqiy birikma nima? Mustaqil so'zning erkin bog'lanishi, ya'ni erkin birikuvi ikki xil bo'ladi. Teng bog'lanish orqali hamda tobe bog'lanish orqali bizda aynan erkin birikma yuzaga chiqadi. Demak, erkin birikma teng hamda tobe bog'lanish orqali yuzaga chiqar ekan. Teng bog'lanish nima? Teng bog'lanish ikkita teng huquqli so'z biri ikkinchisiga bo'ysunmay bog'lanadi. Teng bog'lanishda bir so'z boshqasiga tobe bo'lmaydi. So'zlarning teng bog'lanishi asosida so'z qo'shilmasi hosil bo'ladi. Demak, teng bog'lanish bizda so'z qo'shilmasi ham deb ataladi. So'z qo'shilmasida har bir so'z ma'no mustaqilligini alohida narsalarni nomlab kelish xususiyatini saqlab qoladi. Demak, teng bog'lanishda har ikki so'z yoki undan ko'p bo'lsa ham so'zlarimiz bizda o'z ma'nosida qoladi va bir-biriga nisbatan teng munosabatda bo'ladi. Biri ikkinchisiga tobelanmaydi. Misol tariqasida opam va kitob. Siz bilan biz. Bu yerda siz, biz yoki opam, kitob bular barchasi teng bog'lanishni yuzaga keltirgan. Teng bog'lanishni yuzaga keltirish uchun bizda yordamchi so'z turkumlaridan teng bog'lovchilar kerak bo'ladi. Misol tariqasida opam va kitobda va bu yerda biriktiruv, ya'ni teng bog'lovchisi. Yoki bo'lmasam, goh siz, goh biz, yo siz, yo men. Ushbu so'zlar ham bizda aynan teng bog'lanishga misol bo'la oladi. Teng bog'lanish nafaqat teng bog'lovchilar orqali, balki bizda ohang yordamida ham hosil bo'lishi mumkin. Misol tariqasida opam, akam, ukam desam, bu yerda ohang, ya'ni tartib ohang yuzaga aynan teng bog'lanishni chiqarmoqda. Demak, teng bog'lanish teng huquqli so'zlarning yonma-yon ketma-ket kelishi va bir so'roqqa javob bo'lishidan yuzaga keladi. Tobe bog'lanishchi. Tobe bog'lanish natijasida
söz birikmesi hamda gap hosil bo'ladi. Demek tabi bog'lanish natijasida söz birikmesi hamda gap hosil bo'ladi. Söz birikmesi nima? Söz birikmesini asosan mana shu 4 ta qoidasiga amal qilsak biz söz birikmesini aniqlay olamiz. Birinchi qoidamiz söz birikmesi kamida 2 ta mustaqil söz bo'lishi lozim. Demek söz birikmesi kamida 2 ta sözdan, 2 ta mustaqil sözdan tashkil topgan bo'lishi kerak. Bu sözler ma'no jihatdan mos bo'lishi kerak, ya'ni bir-biriga mazmunan mos bo'lishi kerak. Uchinchisi, sözlerinin biri ikkinchisiga ergashishi, ya'ni tobelanishi zarur. Demak, bir söz ikkinchisiga ergashishi kerak. To'rtinchisi, mustaqil sözlerini bog'lash uchun yordamchi sözler va qo'shimchalardan foydalaniladi. Demak, söz birikmasini hosil qilishda ba'zan mustaqil sözlerini bog'lash uchun ko'makchi, ya'ni yordamchi sözler va kelishik qo'shimchalaridan foydalanilar ekan. Söz birikmasini hosil qilishning usuli. Söz birikmasi birinchi bo'lib bizda tobe söz keladi. Tobe söz birinchi keladi. Undan keyin vosita, ba'zan vosita bo'lmasligi ham mumkin. Vosita hamda hokim söz va bu mana shu 3 ta söz qo'shilishi natijasida söz birikmasi yuzaga keladi. Tobe söz, vosita, hokim söz va bularning qo'shilishidan söz birikmasi yuzaga keladi. Vosita deganda nima tushunamiz? Vosita deganda kelishik, ko'makchilar hamda egalik qo'shimchalari tushuniladi va ba'zan tartib ohangi ham bizda vosita hisoblanadi. Shulardan kelishik, ko'makchilar va tartib ohangi tobe so'z tarkibida bo'ladi. Demak, kelishik, ko'makchi va tartib ohangi tobe so'z, ya'ni birinchi so'z tarkibida bo'ladi. Egalik qo'shimchasi esa ikkinchi hokim so'zimiz tarkibida bo'ladi. Misol tariqasida qizil olma. Qizil olma birikmasini ko'ramiz. Qizil olma birikmasida olma qanday? Qizil, ya'ni qizil bu yerda tobe so'z. Olma esa nima so'rog'iga javob bo'lib hokim so'z. Va bu bizda tartib ohangida hosil qilingan so'z birikma hisoblanadi. Qizil olma hech qanday qo'shimcha mavjud emas, balki bu yerda tartib ohangi mavjud. Va bu holatda qizil olma so'z birikmasi hisoblanadi. Chunki boyagi bundan oldin ko'rgan 4 ta qoidamizga aynan bu birikma mos keladi. Keling so'z birikmasi topishni mashq qilib ko'ramiz. Birinchi gap. Bugungi vazifalarni bajarishimda menga Saida yordam berdi. So'z birikmasini topishda birinchi bo'lib gapni kesimini topib olgan ma'qul. Agar siz gapdan so'z birikmasi topmoqchi bo'lsangiz, birinchi kesimni topib oling. Kesimdan so'ng har bir so'zni bir-biriga bog'lab, orqadan bog'lab kelsangiz, shunda so'z birikmasini to'liq va aniq topasiz. Demak, ushbu gapdan so'z birikmasini topamiz. Demak, kesim yordam berdi. Ana endi kimga yordam berdi? Menga yordam berdi. Nima qilishda yordam berdi? Bajarishimda yordam berdi. Nimani bajarishimda? Vazifalarimni bajarishimda. Qachon yordam berdi? Bugun yordam berdi. Demak, menga yordam berdi, bajarishimda yordam berdi. Vazifalarni bajarishimda, bugungi vazifalarni bo'lib, bu gapda aynan 4 ta so'z birikmasi mavjud. Va Saida yordam berdi-chi deilgan savol bo'lishi mumkin. Saida gapning egasi, ya'ni gapning bajaruvchisi. Kim yordam berdi? Saida yordam berdi. Bu yerda Saida ega, yordam berdi esa kesim. So'z birikmasida ega hamda kesimning bir-biriga tobelanishi so'z birikmasi sifatida ko'rilmaydi. Balki bu so'z birikmasi emas, balki gap hisoblanadi.
Demek, ege kesimning bir-biriga tabelanishi bizda gap hisoblanadi. Söz birikmasi emas. Agar sizdan söz birikmasini toping desa, demak siz ege va kesimning bir-biriga tabelanishini umuman söz birikmasiga olmasligingiz kerak. Yana bir söz ko'ramiz, gap. Siz biz bilan birgalikda maqsadingizga oson va tez erishasiz. Bu yerda kesim erishasiz. Ana endi oson va tez teng bog'lanish bo'lib kelyapti e'tibor berayotgan bo'lsangiz. Oson va tez bu teng bog'lanish. Teng bog'lanishi bor joyda har ikkala so'z alohida o'zi tabelanayotgan so'z mavjud bo'ladi. Misol tariqasida shu gapda erishasiz kesim bo'lsa, qay holatda erishasiz? Tez erishasiz. Qanday erishasiz? Oson erishasiz. Demak, shuning o'zi ikkita so'z birikma hisoblanadi. Nimaga erishasiz? Maqsadingizga erishasiz. Qachon erishasiz? Birgalikda erishasiz. Biz bilan birgalikda, demak, ushbu gapda tez erishasiz 1, oson erishasiz 2, maqsadingizga erishasiz 3, birgalikda erishasiz 4, biz bilan birgalikda 5. Ushbu gapda 5 ta so'z birikmasi mavjud. Siz erishasiz esa bizda ega va kesim bo'lganligi sababli tobe bog'lanish, ya'ni gap hisoblanadi. So'z birikmasi hokim so'zning qaysi turkumga oid so'z bilan ifodalanishiga qarab ikki guruhga bo'linadi. Demak, hokim so'z qaysi so'z turkumi bilan ifodalanishiga ko'ra bizda so'z birikmasi ham ikki guruhga bo'linadi. Otli so'z birikma hamda fe'lli so'z birikma. Otli so'z birikma. Otli so'z birikmasida hokim so'z ot va otlashgan so'zlar bilan ifodalanadi. Misol uchun ot bilan ko'cha shaharning ko'chalari bu yerda bizda hokim so'z va u ot. Yoki sifat hammasidan katta. Katta bu yerda hokim so'z va bu otli so'z birikma. Son bilan ifodalanishi mumkin o'quvchilarning 5 tasi, olmosh bilan hokim so'z ifodalanishi mumkin bolalarning hammasi, ravish bilan mendan ko'p, taqlid so'z otning dupuri, undov so'z bilan kampirning dodvoyi. Demak, bu yerda aynan dodvoy, dupur, ko'p, hammasi 5 ta ushbu so'zlar hokim so'zlar va bu so'zlar ma'lum bir mana shu so'z turkumlaridan tashkil topganligi sababli otli so'z birikma hisoblanadi. Fe'lli so'z birikma. Fe'lli so'z birikmalari hokim so'zi fe'l bilan ifodalanadi. Ya'ni fe'lning vazifa shakllari bilan ifodalangan hokim so'zlar bilan ifodalangan birikma fe'lli birikma hisoblanadi. Misol uchun ravish dosh bilan ishni bajarib, onasini o'ylab, bajarib va o'ylab. Bu yerda hokim so'z va u fe'lli birikma. Sifatdosh bilan tez kelgan, chiroyli yozgan, yozgan, kelgan hokim so'z va bu fe'lli birikma. Harakat nomi bilan kitobni o'qimoq, tez o'qish, o'qish va o'qimoq. Sof fe'l bilan uyga bor, bor. Demak, bu yerda aynan fe'lli birikmalarda ravishdosh, sifatdosh, harakat nomi sof fe'l bilan hokim qism ifodalanishidan yuzaga chiqar ekan. Aynan harakat nomi sifatdoshni biz fe'lli so'z birikmasida ham ko'ramiz. Aynan fe'lli kesimli so'z birikmasida ko'ramiz. O'shaning uchun fe'lli birikma bilan o'zida fe'lli kesimning farqi borligi uchun aynan bunga e'tiborliroq bo'ling. Demak, bizda fe'lli birikmada sifatdosh, harakat nomi sof fe'l, ravishdosh, hokim so'z bo'lib kelar ekan. Ana endi so'z birikmasi va unga yondosh bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqamiz. Misol tariqa so'z va so'z birikmasini biz qanday qilib farqlaymiz? So'z hamda so'z birikmasini. So'z bitta tushunchani ifodalaydi. Misol uchun o'quvchi yoki yozish, bular bizda so'z, bittagina so'z bitta tushunchani ifodalaydi.
söz birikmesi ise bizde malum bir sözünü anıqlap geliş üçün işletilediğin söz boladı. Ve söz birikmesi kamide ikide sözden təşkil topgan bo'lishi kerak. Ve her ikili sözümüz müstakil söz durumu bo'lishi şart. Misal üçün bizde okuyucu söz edi. Yaxşı okuyucu ise onun belgisi bo'lib bizde söz birikmesi hosil qildi. Ya ki yazış söz edi. Tez yazış bo'lib tez bizde söz birikmesini hosil qildi. Demek ki söz bitti düşünceni ifadeler bitti yine sözden ibaret bo'ladi. Söz birikmesi ise kamida ikkita müstakil sözning mazmunan bog'lanishidan hosil bo'ladi. Qo'shma söz ve söz birikmesining farqi. Qo'shma söz bir so'roqqa javob bo'ladi çünkü o bitti söz. Demek ki qo'shma söz bitti so'roqqa javob bo'ladi. Qo'shma söz nutq jarayonigacha mavjud bo'ladi. Shu boisdan u lug'atlarda aks etadi. Demek ki bizda qo'shma söz nutq jarayoniga tayyor kiritilgan söz ve u bittagina so'roqqa javob bo'ladi. Söz birikmasi ise tarkibidagi har bir söz alohida so'roqqa javob bo'ladi. Demek ki qo'shma sözde biz bitta so'roq beramiz. Söz birikmasi ise har iki sözge alohida so'roq beramiz. Misol uchun sotib olmoq, nima qilmoq, bitta so'roq berdim, bu qo'shma so'z. Jo'shib kuylamoq, bu esa so'z birikmasi. Sababi qanday kuylamoq, qay holatda kuylamoq, jo'shib kuylamoq. Demakki, jo'shibga alohida so'roq beryapman. Jo'shib nima qilmoq? Jo'shib kuylamoq. Demak, ana endi kuylamoq so'ziga so'roq beryapman. Va bunda holatda u söz birikma bo'ladi. Demek ki qo'shma söz ve söz birikmasining farqi so'roq olishida ekan. İbora hamda söz birikmasining farqi. İbora hamda söz birikmasining farqi. İbora barqaror birikma hisoblanadi, bilamiz. Ma'no jihatidan bir so'zga teng ajralmas holatga kelib qolgan lug'aviy birlik bu ibora hisoblanadi. Uning tarkibidagi so'zni bosh yoki ergashga ajratish mumkin emas. Ya'ni iborani biz tarkibiy qismga, ya'ni tobe so'z hamda hokim so'zga ajrata olish xususiyatiga ega emasmiz. Sababi bu so'z barqaror birikma. Ma'lum bir qismlarga bo'linmaydi hamda bir-biriga tobelanmaydi. Chunki u bitta so'z sifatida ko'riladi. Misol tariqasida tarvuzi qo'ltig'idan tushdi. Ya'ni hafsalasi pir bo'ldi. Yoki oq yo'l, og'zi bo'sh. Bu so'zlarning barchasi bizda bitta so'z sifatida ko'riladi. So'z birikmasi esa mustaqil so'z nutq jarayonidagina birikuv hosil qiladi va bosh so'z ham ergash so'z ham alohida gap bo'lagi bo'lib kelishi mumkin. Misol uchun a'lochi o'quvchilar kelishdi. A'lochi bu tobe so'z, tobe so'zining ikkinchi nomi ergash so'z. O'quvchilar esa bosh so'z, ya'ni hokim so'z hisoblanadi. A'lochi o'quvchilar bo'l. Ana endi bu yerda a'lochi o'quvchilar bo'lib aytdik, gap bo'lagi bo'lib keladi dedik. A'lochi aniqlovchi, o'quvchilar esa ega vazifasida keladi. Ibora desa bunday xususiyat yo'q. Har bir so'zi alohida gap bo'lagi vazifasida kelmaydi. Bitta shu holatda u bitta gap bo'lagi bo'lib kelishi mumkin. Lekin so'z birikmasida har bir so'z alohida gap bo'lagi bo'lib keladi. Keyingisi gap va so'z birikmasining farqi. Gap. Gap fikr bildirib tugallangan ohang bilan keladi. Gap fikr bildirib tugallangan ohang bilan keladi. Misol uchun ko'cha katta. Shu yerda fikr tugallandi. Ko'cha katta bo'ldi. Shu yerda fikr tugallandi va bu gap hisoblanadi. So'z birikmasi esa tushuncha bildirib tugallanmagan ohangni bildiradi. Demak, bizda gap fikr bildiradi. So'z birikmasi esa tushuncha bildiradi. Va so'z birikmasi tugallanmagan ohangni bildiradi. Misol tariqasida katta ko'cha. Ko'chaga nisbatan men uni aniqlashtirib, unga so'z qo'shyapman. Qanday ko'cha? Katta.
bitta ko'cha, ya'ni uni aniqlash uchun ma'lum bir so'z beryapman. Va bu ikki so'zdan tashkil topib, bizni so'z birikmasini hosil qilmoqda. İkinci farkı, gap bitta sözdan ham ibarat bo'lishi mumkin ve u kesimlik qo'shimchasi bilan shakllangan bo'ladi. Demek ki gap bitta sözdan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Söz birikmasi ise her doim kamida ikkita sözdan tashkil topgan bo'lishi kerak. Misol tariqasida gapga bahor. Bu bizga bitta gap bo'la oladi. Çünkü bahor desek biz nimadirni tushunamiz. Ya'ni ongimizga o'sha bahordagi holatlar keladi va bahor so'zining o'zi gapda kesim hisoblanadi va bu bitta gap bo'la oladi. Demak, bir so'z ham gap bo'la oladi. So'z birikmasida yam yashil libos. Qanday libos? Yam yashil libos. Yam yashil nima? Libos. Bu yerda aynan ikkita so'zdan tashkil topyapti va hali fikr tugallanmagan. Demak, bunda holatda so'z birikma hisoblanadi. Demak, gap va so'z birikmasining farqi mana shunda ekan. So'z birikmasi tabiiy so'zning gap tarkibida qanday sintaktik vazifa bajarishiga ko'ra 3ga bo'linadi. To'ldiruvchili birikma, aniqlovchili birikma hamda holli birikma. Demak, tabiiy so'z bizda aynan to'ldiruvchi, aniqlovchi hol bilan ifodalansa, bunda holatda to'ldiruvchilik, aniqlovchilik hamda holli birikmalar yuzaga keladi. Misol tariqasida paxta termoq. Paxtani termoq bo'lyapti aslida bu yerda va ni qo'shimchasi belgisiz kelgan. Kelishik qo'shimchasini olganligi sababli ni bilan to'ldiruvchi yuzaga kelyapti va to'ldiruvchilik birikmani hosil qilgan. Yoki do'stim bilan suhbatlashmoq. Demak, bu yerda do'stim bilan ko'makchilari orqali boshqaruv usulidagi to'ldiruvchilik birikma hosil bo'lgan. Aniqlovchilik birikma. Qaratqich kelishigini olgan yoki bo'lmasam bitishuv usulida hosil bo'lgan so'zlar so'z birikmasi bizda aniqlovchilik birikma hisoblanadi. Misol tariqasida mening orzularim yoki mazali tamom. Bu yerda mazali hamda mening so'zlari aniqlovchi, shuning uchun bu birikmalar aniqlovchilik birikmalar hisoblanadi. Holli birikma. Toshkentda o'qimoq, yaxshi o'qimoq. Bu yerda Toshkentda o'qimoq hamda yaxshi o'qimoqda holli birikma yuzaga kelgan. Toshkentda yaxshi so'zlari bizda fe'lga bog'lanib, holni yuzaga keltirgan va bular bizda holli birikma hisoblanadi. So'z birikmasining tuzilishi ko'ra turi. So'z birikmasi bizda tuzilishi ko'ra ikki guruhga bo'linadi. Sodda birikma hamda murakkab so'z birikmasi. Sodda so'z birikmasi. Sodda so'z birikmasida mustaqil so'z ikkitadan ortiq bo'lmaydi. Demak, mustaqil so'z ikkitadan ortiq bo'lmaydi. Masalan, 5ta daftar, bugun keldi, shaharda yashaydi, akasi haqida so'radi. Bu yerda ikkita mustaqil so'z bo'lyapti va bu sodda so'z birikma. Murakkab so'z birikmasida esa ikkitadan ortiq mustaqil so'z qatnashib, so'z birikmasi ichida yana so'z birikmasi hosil bo'ladi. Misol tariqasida g'ayratli yosh bolalar. Yosh bolalar o'zi bizda bitta so'z birikma, g'ayratli bolalar yana bitta so'z birikmasi. Yosh g'ayratli, g'ayratli yosh bolalar deilganda umumiy bitta murakkab so'z birikma hosil qiladi. Yoki yangi ommabop kitob. Ommabop kitob desak ham, yangi kitob desak ham bo'ladi va yangi ommabop kitob deb har ikkala belgini kitob so'ziga bersak, bu murakkab so'z birikma hisoblanadi. Demak, murakkab so'z birikmada ikkitadan ortiq mustaqil so'z mavjud bo'lar ekan. Ana endi sizlar bilan biz gap bo'laklari haqida gaplashamiz. Bosh bo'laklar. Bosh bo'laklar ega va kesimdan iborat. Ana endi har ikkala gap bo'lagiga alohida to'xtalib o'tamiz. Demak, birinchi kesimdan boshlaymiz. Kesim
Gapning asosiy grammatik markazini tashkil etib, gapning fikriy mundarijasi bo'lib keladigan asosiy hukmni ifodalaydigan bo'lak kesim deyiladi. Demak, gapning asosiy markazi bu kesim ekan. Barcha mustaqil so'zlar de kesim bo'ladi. Demak, barcha mustaqil so'zlar kesim vazifasida kela oladi. Eslatma, otlashgan so'zlar, tushum va qaratqich kelishigini olgan so'zlar bizda kesim bo'la olmaydi. Demak, mustaqil so'z turkumlarining barchasi kesim bo'la oladi, ammo shu mustaqil so'z turkumlari otlashgan holatda yoki tushum hamda qaratqich kelishigini olgan holatida kesim vazifasida kela olmaydi. Masalan, men keldim. Keldim bu gapda kesim. Yoki uy katta. Katta gapda kesim hisoblanadi. Kesim bir so'z bilan ham ifodalanishi mumkin. Misol uchun qish yoki sentyabr desam, bu ham bizda oddiy kesim bo'la oladi. Demak, gapda bitta so'z ishtirok etgan bo'lsa ham, bu bizda kesim hisoblanadi. Chunki kesimsiz gap hosil qilish mumkin emas. Kesim qaysi so'z turkumi bilan ifodalanishiga ko'ra ikkiga bo'linadi. Yuqorida aytib ketdim, fe'lli hamda otli birikmada. Endi bizda ham kesim ot kesimiga hamda fe'l kesimiga bo'linadi. Va boya aytganimdek, fe'l kesim bilan fe'lli birikmaning farqi bor. Demak, ot kesim hamda fe'l kesimni ko'rib chiqamiz. Ot kesim fe'ldan boshqa so'z turkumlari, ya'ni ot, son, olmosh, ravish, sifat, taqlid so'z bilan, shuningdek fe'lning harakat nomi va sifatdosh bilan ifodalangan shakl ham bizda ot kesim bo'ladi. Demak, nafaqat mustaqil so'z turkumlari fe'ldan tashqari, balki fe'lning vazifa shakli, harakat nomi hamda sifatdosh bilan hosil qilingan kesim ham ot kesim hisoblanadi. Misol tariqasida, axloqi zaminalarining eng zararligi hasaddir. Hasaddir bu ot so'z turkumi va ot bilan ifodalangan uchun ot kesim hisoblanadi. Usti yaltiroq, ichi qaltiroq, yaltiroq va qaltiroq bizda kesim va bu sifat bilan ifodalangan. 2 15 1 30 30 bizda kesim. O'zim har joydaman, ko'nglim sandadir. Bu yerda sandadir bu olmosh, olmosh ot kesim bo'lyapti. Savobning eshigi ko'p. Ko'p ravish so'z turkumi va bu ot kesim vazifasida kela oladi. So'zdan so'zning farqi bor, 32 narxi bor. Bor, yo'q so'zlari bizda madal so'z hisoblanadi va bu so'zlar ham ot kesimni hosil qiladi. Burchimiz a'lo o'qish. O'qish harakat nomi, demak harakat nomi bilan kelgan kesim ham ot kesim hisoblanadi. Navbatdagi esa yigit kishining uyalgani o'lgani. Eman daraxtining egilgani singani. O'lgani hamda singani so'zlari ot kesim hisoblanadi va singani o'lgani bo'lib bu yerda gan shakli bilan aynan sifatdosh ot kesim bo'lib kelgan. Demak, e'tiborli bo'lamiz. Ko'chada odam g'ich-g'ich taqlid so'zdan. Endi uning holiga voy. Voy undov so'z. Demak, bizda aynan mana shu so'z turkumlari ot kesimni hosil qilishi mumkin ekan. Fe'l kesim, sof fe'l va ba'zan ravishdosh bilan ifodalangan kesim shakli fe'l kesim deyiladi. Misol tariqasida hasad bilan g'azab ikki qanot bo'lib harakatga kelsa, toza va chiroyli hayotlarni xira va qudratli qilib yuboradi. Bu yerda xira qilib yuboradi, qudratli qilib yuboradi. Aynan bular bizda bitta kesim. Va bu aynan bizda sof fe'l bilan ifodalangan. Yuboradi sof fe'l. Ikkinchisi ishning boshi boshlanguncha. Aynan guncha bilan hosil qilinadigan kesim shakli ham bizda darsliklarimizda fe'l kesim deb beriladi va uni biz fe'l kesimga olishimiz shart.